Agar TDMda номер 1 bo'lmoqchi bo'lsangiz, bu videoni oxirigacha ko'ring. Agar дальше bot bo'lmoqchi bo'lsangiz, videoni o'tkazib yuborishingiz mumkin. Uchinchi headshotni ham bermoqchi edim, lekin mana bu dabba o'tirib oldi. Ko'p gapirib o'tirmayman. Meni maqsadim o'zimni опыт imdan kelib chiqqan holda sizlarga опыт berish. Buning uchun videoni oxirigacha ko'rishingiz shart bo'ladi. Hali ham shu yerda bo'largan bo'lsangiz, videoga like va obuna tugmasini bosib qo'ying. Xullas, biz davom etamiz. Qarang. Birinchi o'rinda sizga kerak bo'ladigan narsa bu настройка ngizni to'g'rilab olish. Ya'ni PUBGdagi настройка ni full от и до to'g'rilashingiz kerak bo'ladi. Buning uchun menga obuna bo'lishingiz kerak bo'ladi. Sababi men har kuni kechki payt soat 6 da video qo'yaman. Undan keyin esa TDMda qanday qilib bait qilish, приём qilish, raqibni kutib olish, to'g'ri push qilish, hamma narsani analiz qilishlarni men sizlarga noldan o'rgataman. Faqatgina sizlardan kerak bo'ladigan bitta narsa bu поддержка. Agar mana shu video 3 kun ichida 10 mingta like yig'adigan bo'lsa, men o'z challengeimga start beraman. Hammaga xayr, salomat bo'linglar.